Qarang, men ham chalaman. Ya og'zingda javob. Свист da chalma. Свист da chalsang, o'g'ri keladi uyga. Assalomu alaykum. O'g'ri chaqirtirgan ekansizlar, keluvdik. Достойный narsalar bormi o'g'irlashga? Biz chaqirtirganimiz yo'q, aka. Kimdir shu uydan свисток chaldi-ku. Bilmayman. Man bilmaganimni bilmayman-da. Men ham bilmayman. O'g'lim, Ha. ana shu ovqatning mayini qoshingga surt, zo'r o'sadi. Yo'q, a. Ha? Sen ham surt. Yo, tavba, astag'firulloh. Kampir! Ha? Mana bularning qo'shini qara. Yomon chiqdi ya. Zo'rku. Jamila xola, ishtoningizni berib turasiz ekan, ayam aytdi. Nimaga? Ana siz egiz tuqqan ekansiz, shunga ishtoningizni opamga kiydirsa, opam ham egiz tug'ar ekan. Voy. Hozir Hanifani qiziga berib yuboruvdim-da. Ishtoningiz bittami? Жалко mi bitta sassiq ishton? Aya, choyimda quruqcha tikka turibdi, nima bo'lardi? Mehmon keladi-da. E, buni qorni ham bor ekan, bo'g'oz kelyaptimi deyman. Eh, bular ko'pchilik-ku. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? O'lsin, сразу kelar ekanda. Sizlar choyga tushgan shamami? Qoshi kamalak Feruza bonu. Qoshi kamalak Feruza bonu. Ola o'ynamay ko'nglim. Kechqurun sevib chiqasan. E, qo'y o'ynasa o'ynaversin, kampir, qiziqsani. Mana lalaku borku. Namlikni saqlaydi, allergiya chaqirmaydi, taglik borligini ham sezmaydi ikkalovi ham. Xotirjam uxlaydi. Qoshimiz sinishib o'sib ketmayaptimi, uka? Bilmasam, chiroyli turibdi-ku. Ilohi omin. Amin. Qizim kuyov bilan qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Amin. Ish qilib bunisidan ham qaytib kelmagin. Bolam, orqasidan tosh ot. Nimaga? Irimi bor. Borgan joyda toshday qotadi. Man otayda. Qochinglar. Ay! Nima bo'pti? Kuyovni miyasini qatig'i chiqib ketibdi. Toshni uribman o'zi ham. Voy, bunisidan ham qaytdi. Qaytmadi. Borishga успеть qilmadi. 20 000 ga sani. Qashi kamalak Feruza bano, sochi kamalak Feruza.